Murodjon. Tanimabman. Hammaga assalomu alaykum. Yo, вообще boshqa odamga o'xshab qolibdilar. Ну, yarashibdi. Ну, chiroyli. Yaxshi. Чётки. Nima qilvalding, nima qilvalding, asabimga tegibsan yana, uf. Yey. Ey, gap yo'q, lekin zo'r bo'libdi sochingiz. Maniki yaxshiroq deb o'ylayman. Hazil, hazil. Lekin chiroyli chiqibdi. Bu Uy deb shunaqada, to'g'rimi? Shunaqa reaksiya qoldirish kerakmi? E, tushunmadim, bu chachni nima qildingiz? Chachmas уже, bu choch bo'lib qolibdiyu. Zo'r, zo'r, lekin yoqdi, qanaqadir необычный. Bo'ladi, yaxshi.